salovat aytmoq'liq salom yo'llamoqliq mo'min musulmonni burchi vazifasi uning odati uning yaxshi savobli amalga aylanishi bilan bir qatorda uni aytilmasligi yomon bir holatdan dalolat ekanligi ham aytilgan hadislarni birida meni nomim uni oldida zikr etilsa payg'ambarimiz rasulullohning nomi muboraklari kimni oldida zikr etilsa eshitgan odam alayhissalom deb qo'ymasa shundan ham baxil odamni bilmayman tanimayman degan ekanlar bu degani payg'ambarga salovat aytgan odam payg'ambarimizni martabasini ko'tarib qo'yadi degani emas payg'ambarimizga salovat aytadi ed aytgan odam o'zini shafoatini rasulullohdan tilabdi degani shuni tilamasa o'ziga yaxshilikni tilamasa demak undan baxili bormi ikkinchisi hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam madinai munavvarada bali bir maviza qildilar mavizalarni so'ngida ba'zi kitobda xutbada deganlar minbarda degan ba'zi kitobda mavizani orasida deganlar endi ba'zi ulamoar aytadiki payg'ambarimiz mavizani xutbada turib qilganlar degan shunda omin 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 deb aytdilar ey ollohni rasuli omin omin deb aytdingiz sababi nima hazrati payg'ambarimiz javob beribdilar shu mazmunlarni birodarim jabroil kelib uch toifaga la'nat o'qidilar men omin deb aytdim deydilar birodarlar katta voqea bo'lyapti uch toifaga la'nat o'qidilar men omin deb aytdim birinchisini aytdilar ota onasini tirik topib uni duosini olmagan xor bo'lsin deb aytdilar men omin deb aytdim dedilar shuning uchun ota onani duosini olmagan xor ekan hech bir ikki bo'lmadi hech ham obro' topmadi sababi bitta payg'ambarimizni la'natlariga qolgan duolariga qolgan farishtalarni duosiga qolgan ikkinchisini aytdilar ramazon oylari kesasihat salomat bo'lib imkoniyati bo'la turib tutmagan xor bo'lsin dedilar men amin deb aytdim dedilar voy birodarlar bir yilda bir marta ya ramazon joni dilimiz bilan butun kuch g'ayratimiz bilan o'zimizni bir ichimizdagi bir sevinch bilan qilmaymizmi uchinchisini aytdilar meni nomim zikr etilsa salovat aytmagan ummatingiz xor bo'lsin dedilar men omin deb aytdim muhtaram azizlar hazrati payg'ambarimizni nomlari yangraganda salovat aytilishi kerak ekan salom yo'llanishi kerak ekan